ma'naviyat va ma'rifat tushunchasi keng qamrovli bo'lib, kishining aqli zakovati ruhiy dunyosini, olam haqidagi falsafiy, siyosiy, huquqiy, axloqiy, estetik, diniy va boshqa qarashlarini, tasavvurlarini, bir-birlariga, oilaga bo'lgan munosabatlarini, o'zlarining aqliy mehnati natijalarini va o'zlikni anglashlarini ifodalaydi. Ayni shu maqsadni ko'zlab tashkil etilayotgan Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi apparati shaxsiy tarkib uchun navbatdagi ma'naviyat va ma'rifat darsi qonun ustuvorligi xalqparvar davlat tayanchi mavzusida bo'lib o'tdi. Unda ma'ruzachi Andijon davlat universiteti milliy g'oya ma'naviyat asoslari va huquq ta'lim kafedrasi katta o'qituvchisi Husanboy Umarov tomonidan davlat tizimi uchun qonun ustuvorligi boshqaruvning eng muhim tamoyillaridan biri hisoblanishi, bu barcha jismoniy va yuridik shaxslar, fuqarolik jamiyati institutlari, muassasalar hamda tashkilotlar, mansabdor shaxslar, shuningdek davlat organlarining o'zi ham qonunlar oldida javobgar ekanligini anglatishi bo'yicha batafsil tushunchalar berildi. Shuningdek, tashkiliy boshqarma boshlig'ining yuridik masalalari bo'yicha o'rinbosari mayor Qodirjon Nomonov tomonidan O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi hamda Ichki ishlar vazirligining 2024 yil 30 iyuldagi ichki ishlar organlari xodimlariga nisbatan xizmat tekshiruvlarini tayinlash va o'tkazish tartibini takomillashtirish to'g'risidagi tegishli qo'shma qarorning mazmun mohiyati shaxsiy tarkibga atroflicha yetkazildi. Ma'rifat soati davomida boshqarma boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov tomonidan Ichki ishlar vazirligi va boshqarma boshlig'ining tegishli buyruq va ko'rsatmalari o'qib eshittirilib, xodimlar o'rtasida xizmat intizomi va qonuniylikka qat'iy amal qilish bo'yicha ko'rsatma va topshiriqlar berildi. Ma'rifat soati so'ngida xodimlar e'tiboriga O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi tomonidan tayyorlangan tahlilnoma tahlilli ko'rsatuvi namoyish etildi.